Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, aziz obunachilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'linglar do'stlar, bittadan like bosamiz. Xo'sh, qanday boshlandi kunda? Bugun Buxoro viloyat Jondor tumanidan video qilamiz. Xo'sh, abisovchni kirpichlarni narxlarini xo'sh, sifatli deylakamiz, razmerlari o'sha razmer 25ga, 5ga 5 aziz do'stlar, razmerlar Jondor tumanida. Xo'sh, narxiga kelsak, narxi 630 so'm deylar akamiz. Donasini yana kelishtirib beraman deylar. Xo'sh, oladiganlar bo'lsa, telefon nomer qo'yaman ekranga aziz do'stlar. Murojaat qilinglar akamizga, telefon nomerlar dastavkalar bor aziz do'stlar. Hammaga rahmat aziz do'stlar. Kommentariya yozib qoldiringlar, o'z fikrlaringizni bildirib, iloji bo'lsa obuna bo'linglar kanallarimizga. 70-80% odamlar obuna bo'lmasdan tomosha qilib o'tirgan ekan. Iloji bo'lsa obuna bo'linglar. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Iltimoslardan shu videolarimizni kengroq tarqatinglar. Kommentariyalar kutib qolamizlar. Hammaga rahmat, sog'-salomat bo'linglar. Aytgancha aziz do'stlar, ana shunaqa video reklamalar bo'lsa, bizga murojaat qilinglar. Telefon nomerlarimni qo'yaman, Telegram nomerimni aytib o'taman. Telegram nomerim xo'sh, +7 91 349 1505 aziz do'stlar. Qaytaraman, +7 91 349 1505. Kommentariyaga ham yozib qoldiraman. Birinchi nimasida bo'ladi, kommentariyaga telefon nomerimni. Hammaga rahmat, sog'-salomat bo'lasizlar. Longing is the music of our sphere. The gift of life is never more or less. It starts at any time you like and ends in just a wink.